Assalomu alaykum barchaga. Matbuot anjumanimizni O'zbekiston milliy terma jamoasi bosh murabbiyi Srechko Katanets va futbolchimiz Jaloliddin Masharipov bilan davom ettiramiz. What I think, I respect. Men Eron terma jamoasini juda ham hurmat qilaman. Haqiqatan kuchli terma jamoa, Osiyoning eng kuchli terma jamoalaridan desa bo'ladi. Hattoki dunyoning boshqa kuchli terma jamoalari ham Eronga qarshi o'ynaganda har doim qiyinchilikka duch kelishadi. O'shaning uchun bu bizlar uchun o'ziga xos chaqiruv, men uchun futbolchilarim uchun o'ziga xos bir yengib o'tishimiz kerak bo'lgan to'siq. Shu sababdan futbolchilar hattoki motivatsiya berish ham shart emas, chunki futbolchilar juda ham yaxshi tushunib turibdi, qanday raqibga qarshi maydonga tushamiz. Futbolchilar albatta o'zining borini berishadi. O'yin 0-0 hisobidan boshlandi, shu sababdan biz ishonamizki ushbu uchrashuvda o'zimiz uchun ijobiy natija qayd eta olamiz. Keyin oxirgi o'yinlarda ham ko'rish mumkin, biz yetarlicha gollar uryapmiz, shu sababdan aytish mumkin Eronga qarshi shu o'yin haqiqiy sinov bo'ladi, biz o'zimiz darajamizni bilib olamiz. For me to see tomorrow where we are. So. O'yinni darajasi haqida ko'p gapirib o'tirish shart emas deb o'ylayman. Ertaga qanaqa o'yin bo'lsin, hamma yaxshi bilib turibdi. Shu guruhimizdagi eng qiziqarli o'yinlardan biri, buni menimcha ko'pchilik kutyapti deb o'ylayman. Biz uchun ham juda ham bir muhim bo'lgan o'yinlardan biri. O'zimizni uyimizda qanaqadir bir to'siq turibdi Eron bilan o'yinni oldin har doim shu to'siqni yo'qotadigan payt keldi deb o'ylayman. We are okay, let's say. Demak, umumiy olib qaraganda unaqa katta muammolar yo'q. Savol nima bo'ldi? Savol Turkmanistondan keyin o'yindan so'ng futbolchilarda qandaydir muammolar bormi? Chunki ular bilamiz sun'iy maydonda to'p surishdi. Bosh murabbiyning javobi, unaqa katta muammolar yo'q, kichik muammolarni aytmasa, o'yinchilar barchasi tayyor. Albatta, sun'iy hamda tabiiy maydon o'rtasida juda ham katta farq bor. Lekin eng asosiysi biz uddaladik, shunday qiyin maydonda o'ynashimizga qaramasdan o'ziga kerakli natijaga erishdik. Men oldingi tajribamda albatta salbiy o'yinlar bo'lgan, sun'iy maydonda, shu sun'iy maydon tufayli mag'lub bo'lgan o'yinlarim bo'lgan, lekin hammasi ortda qoldi. Ertaga biz juda ham bir yaxshi maydonda to'p suramiz. We'll see what it will be.